Menga uylanasizmi? Filmlarda suratga tushaverib, hayotni ham filmlardagidek tasavvur qiladigan bo'lib ketibsanmi? Juli, sen bilan 10-15 tunni birga o'tkazganimga turmush qurishni rejalashtira boshladingmi? Men oilamdagilarga nima deyman? Mana, tanishinglar. Juli, kino aktrisa. Uni men chet elda uchratdim. Bir jinoyatchi bilan. Lekin men senga uylana olmayman, Juli. Seni birinchi marta uchratganimda, senga teginganimda, axir bu kino yulduz. U bilan 4-5 ta filmda suratga tushaman. Biroz pul ishlab olaman. Keyin bo'ldi deb reja qilgandim. Haqiqatki, kunduzlari seni qo'lingdan tutib ko'chada yura olmayman. Shuning uchun zimiston tun qo'ynida meni yomonotliq qilish uchun yashirincha kelar ekansizda. Hoziroq chiqib keting. Keting bu yerdan.